Hech o'ylab ko'rganmisiz? Ro'zada uzoq vaqt ovqatlanmayotganimizda tanamiz energiyani qayerdan oladi? Bizning organizmimiz energiyani glyukoza ko'rinishida oladi. Ichimizga kiradigan har qanday modda, u xoh oqsil bo'lsin, xoh uglevod bo'lsin, xoh yog' bo'lsin, barchasi glyukozaga aylanib, qonga o'tib, keyin u hujayralar ichiga kiradi. Hujayralar ichida esa u bizga quvvat berishni boshlaydi. Endi ro'za tutganimizda tanamizda qanday fiziologik jarayonlar bo'lishi haqida to'xtalib o'tsak. Ro'zaning avvalgi 5-6 soatida oxirgi marta yegan taomlarimiz hazm bo'lib tugaydi. Keyingi 6-12 soat ichida esa tanamizda zaxira ko'rinishida saqlangan glyukoza parchalanib bizga energiya berishni boshlaydi. 12 soatdan keyin esa tanamizdagi ortiqcha yog'lar va oqsillar parchalanib glyukozaga aylanishni boshlaydi. Aynan shu bosqichda siz olishingiz mumkin. 18-36 soatdan keyin esa tanamizda autofagiya deb nomlanuvchi juda bir qiziq jarayon boshlanadi. Bunda organizm o'zi uchun kerakli energiyani olish uchun hatto o'zini hujayralarini parchalashni boshlaydi. Shuning uchun avtofagiyani o'zini o'zi yeyish deb ham atashadi. Ya'ni tanamiz yomon hujayralardan tozalanadi. Bu esa o'z navbatida yosharishga va saratonni oldini olishga olib keladi. Albatta, yuqoridagi raqamlar o'rtacha olingan bo'lib, sizda bu jarayonlarning tezroq yoki sekinroq ketishi sizdagi yog' miqdoriga, jismoniy faollik darajasiga va yeyayotgan ovqatingiz sifatiga va miqdoriga bog'liq. Shuning uchun saharlik va iftorlikda to'g'ri ovqatlanish juda muhim. Masalan, oddiy uglevodli mahsulotlar, sharbatlar, mevalar, shirinliklar, xurmo, guruch, oq non, makaron kabilar 1-2 soat ichida to'liq hazm bo'lib ketadi. Ulardan farqli ravishda murakkab uglevodlar hazm bo'lishiga 4 soatdan 6 soatgacha vaqt ketadi. Murakkab uglevodlarga qora yoki arpa non, ovsyanka, grechka, jigarrang guruch, po'sti archilmagan olma va dukkakli mahsulotlar kiradi. Oqsillarga boy bo'lgan tuxum, yogurt, qatiq, yong'oq, go'sht, baliq kabi mahsulotlar hazm bo'lishiga 6 soatdan 8 soatgacha vaqt ketadi. Zaytun yog'i, avokado, bodom, yer yong'oq, keshu, pista, shuningdek lasos kabi baliqlar tarkibida yog' miqdori ko'p bo'lgani uchun ular sizni 7 soatdan 9 soatgacha to'q tuta oladi. Bunday ma'lumotlarni bilish nega kerak deysizmi? Keling, ro'za paytida uchrashi mumkin bo'lgan ba'zi holatlar va ularni oddiy yechimlar haqida gaplashamiz. Ro'za tutganda boshingiz og'riyaptimi? Demak, sizda kun davomida tuz va minerallar kamayib ketmoqda. Buni oldini olish uchun og'iz yopishdan oldin limon sharbati qo'shilgan suv yoki gazlanmagan mineral suv ichishingiz mumkin. Agar kun davomida holsizlik kuzatilayotgan bo'lsa, sizga oqsil yetishmayapti. Demak, taomnomangizga oqsil va yog'larga boy foydali taomlarni qo'shishingiz kerak. Agar iftorlikkacha qorningiz chidab bo'lmas darajada ochib ketayotgan bo'lsa, saharlikda sabzavotli salatlar, dukkakli mahsulotlar, quritilgan mevalar, bodom, yong'oq kabi mahsulotlarni ko'proq iste'mol qiling. Siz bilan Met 36.6 jamoasi bo'ldi. Ramazon oyi nafaqat ruhiyatingizga, balkim sog'lig'ingizga ham yaxshilik olib kelsin.